Go'zallik, pul va jinoyat. 90-yillarda model bo'lish bu faqat podium emas, hayot uchun kurash edi. Ular orzu qildilar, lekin jinoyat olami bu orzularni qon bilan yuvdi. Ular podiumda jilmayib yurishgan. Minglab muxlislar ularni orzu qilgan. Miss Rossiya, Miss Sochi, Miss Koinot. Ammo bu unvonlar ularni baxtli qilmadi. Model bo'lish 90-yillarda Rossiyadagi go'zallik emas, omon qolish uchun kurash edi. Bu qizlar jinoyatchilarga oshiq bo'lgani uchun jonidan ayrildi. Qimmat sovg'alar, villalar, yaltir-yaltir hayot va keyin qabriston sukunati. Bu hikoyalar siz o'ylagandek romantik emas. Bu qonga botgan glamur. Jinoyatchilar bilan yurish qizlar uchun qaysidir ma'noda avtoritet edi, lekin boshqa tarafdan qaraganda bu o'limni bo'yniga olishdir. Chunki bandit o'ldirilsa, orqasidan ma'shuqasini ham tezda gumdon qilishgan. Bu pistoletda pak otishmas, bu haqiqiy tragediya. Hozir sizga hashamat orqasidagi ayanchli voqealarni aytib beraman. Kanalimga obuna bo'lmasdan kuzatadiganlar soni oldin 98%, hozir 92% ga tushibdi. Ancha o'sish bor, lekin baribir kam. Kelinglar shuni 50% ga tushiramiz. Obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ysangiz bo'ldi. Mehnatim uchun shu yetadi. Demak, siz muammolarni esdan chiqaring. Men esa boshladim. O'ttiz ikki yil avval SSSRda birinchi go'zallik tanlovi Moskva go'zal o'tkazilgan. O'sha davr uchun bu haqiqiy yutuq edi. Model biznesi esa allaqachon Rossiyada jadal rivojlana boshlagan. Butun mamlakat bo'ylab mingga yaqin qizlar podiumda mashhur bo'lishni orzu qilardi. Biroq 90-yillarda model bo'lish xavf-xatarlarga ega kasb sanalardi. Unvonli go'zallar ko'pincha jinoyat olamidagi avtoritetlar e'tiboriga tushib qolishardi. Ular bilan tanishuv esa fojiali yakun topishi mumkin edi. Model sanoati postsovet hududlarda xavfli davrda 90-yillarning boshida uyushgan jinoyatchilik avj olgan paytda vujudga kelgan edi. Amalda har qanday muvaffaqiyatli tadbirkor jinoyatga aloqador bo'lib chiqardi. Banditona odatlarga ega yangi paydo bo'lgan biznesmenlar esa o'zlarini dunyoning xo'jayinidek his qilishardi. Shu orada rossiyalik modellarning ko'pchiligi mashaqqat bilan muvaffaqiyat sari yo'l olardi. Xalqaro tanlovlarning eng omadli finalchilari G'arbda o'z karyerasini qurishga muvaffaq bo'lishgan. Mahalliy podium yulduzlari esa mashhur brendlarni reklama qilar, yaltiroq jurnallarda va pop yulduzlarining kliplarida suratga tushishardi. O'zini hurmat qiladigan har bir rus uchun model ko'rinishdagi qiz yuqori mavqe belgisi bo'lgan. Ko'plab homiylar va biznesmenlar uzun oyoqli go'zallar bilan jamoat joylarida birga ko'rinish zavqidan o'zlarini tiya olishmasdi. Modellarning mashhur tadbirkorlar, siyosatchilar va san'atkorlar bilan bo'lgan shov-shuvli ishqiy munosabatlari sariq matbuotlarda muntazam muhokama qilinar edi. Ammo shirin hayotning ikkinchi qorong'u tomoni ham bor. Turli sabablar bilan yosh modellarning hayoti o'zlarini yiroq tutish kerak bo'lgan odamlar bilan bog'lanib qolardi. Butun shahar go'zal Aleksandra Petrovna va 37 yoshli Konstantin Filini dafn etayotgan edi. 90-yillarning o'rtalarida Aleksandra Petrovna o'zining fotomodel sifatidagi faoliyatini tug'ilgan shahri Chebuksarda boshlagan. 1996-yilda u Miss Rossiya milliy go'zallik tanlovi bo'lib o'tgan Nijniy Novgorodga yo'l oldi. Hayat 40 nafar ishtirokchi orasidan uni eng chiroylisi deb tan oldi. Aleksandra oldida porloq imkoniyatlar ochildi. U dunyo bo'ylab sayohat qildi, teleko'rsatuvlarda ishtirok etdi. Hatto Gollivud prodyuserlaridan ham taklif tushdi. 1999-yilda Petrovna Miss Koinot tanlovida qatnashdi. Ammo barcha yutuqlariga qaramay qiz Chebuksarda qolishni afzal bildi. U yerda u sevgili insonini uchratgan edi. Да, я осталась такой же, я не изменилась, но единственное, что, может быть, я научилась как бы общаться с людьми по-другому и, может быть, вести себя немножко по-другому, держать. Garchi rasmiy ravishda Konstantin ishsiz sifatida qayd etilgan bo'lsa-da, u shahardagi eng qudratli guruhlardan biri, Chapevsk jinoiy guruhining a'zosi bo'lgan degan taxminlar bor. Ehtimol yosh model uni yaxshi tanimagan va mehribon erkak bilan yashash romantik tuyulgan. Axir Aleksandra juda kamtar sharoitda ulg'aygan edi. 2000-yil 16-sentyabr kuni Petrovna va uning tanishi Radik Ahmedov killer qurboniga aylandi. Hujum Chebuksarning markazidagi turar joy binosining zina maydonchasida yuz berdi. Qotil ikki erkakni sovuqqonlik bilan otib o'ldirgach, voqeaning tasodifiy guvohiga aylangan qizni ham boshiga o'q uzgan. Aleksandra Petrovna o'zining 20 yoshiga to'lishiga 2 kun qolganda vafot etdi. Ish haligacha ochilmagan. Ko'pchilik bu qotillikni jinoiy guruhlar o'rtasidagi ta'sir doiralari uchun kurash bilan bog'liq deb hisoblaydi. На ваших глазах вершится судьба красоты.
Miss Rossiya 96 tanlovi nafaqat Aleksandra Petrovnani, balki finalgacha yetib borgan model Svetlana Kotovani ham mashhur qildi. Qiz nufuzli Red Star model agentligi bilan shartnoma imzoladi. Uni yulduzli karyera kutayotgandek tuyuldi. Biroq 1996-yil oxirida u Moskvadagi tungi klublardan birida Aleksandr Salonnikov bilan tanishdi. Bu uchrashuv uning taqdirini o'zgartirib yubordi. Salonnik jinoyat dunyosining afsonasi va professional killer edi. U o'nlab odamlarni, jumladan militsiya xodimlari va jinoiy avtoritetlarni ham o'ldirgan. U ikki qo'lida bir vaqtda otishni mukammal darajada egallagan bo'lib, shu bois Aleksandr Makedonskiy laqabini ham olgan. 1995-yil iyul oyida esa u Matraskaya Tisha tergov hibsxonasidan qochishga muvaffaq bo'lgan. Svetlana Kotova yangi tanishiga maftun bo'lgandi. U esa unga qimmatbaho sovg'alar hadya qilar, qimmat restoranlarga taklif qilardi. Qiz Gretsiyaga ko'chib borishga rozi bo'ldi. U yerda Salonnik Vladimir Kislov nomi ostida yashayotgan edi. Killer Afinaga yaqin shaharchalardan birida katta villani ijaraga olib, 1997-yilning boshlarida sevgan qizi bilan u yerga joylashdi. Biroq bu grekcha baxtli hayot uzoqqa cho'zilmadi. 2-fevral kuni Salonnikning jasadi poytaxt chetidagi chiqindi poligonida topildi. U arqon bilan bo'g'ib o'ldirilgandi. Shu jumladan Svetlana Kotova ham yo'qolgan. Uni qidirish ishlari bir necha oy davom etdi va faqat may oyida uning jasadi topildi. U sayyohlik shaharchasi yaqinidagi zaytun daraxti tagiga chamadonga solingan holda ko'mib yuborilgan. Svetlana Kotovaning fojiali taqdiri butun Rossiyani larzaga soldi. Keyinchalik tergov aniqlashicha, killer va uning sevgilisi Axrov jinoiy guruhlarining a'zolari tomonidan o'ldirilgan. Ularning boshliqlari Salonnikni hatto xorijda bo'lsa ham xavfli va nazorat qilib bo'lmaydigan raqib deb bilishgan. Qotillar killer yashaydigan villaga yaqin joyda uy ijaraga olishgan va killerning ishonchiga kirishga muvaffaq bo'lishgan. Salonnik va Kotova yangi tanishlarnikiga mehmon bo'lib borganda, avval erkakni o'ldirishgan. So'ngra 22 yoshli model qizni ham shafqatsizlarcha yo'q qilishgan. Yana bir bor yosh qiz banditlar o'rtasidagi hisob-kitob qurboniga aylangan. Keyinchalik bu dahshatli qotillikning buyurtmachilari va ijrochilari hibsga olinib, sud tomonidan jazoga tortildi. Почему судьба такая жестокая? Какой-то бандит появился, угрожал, преследовал, я думала, отвяжусь. 1998-yilda 17 yoshli Eleonora Kondratyuk Miss Sochi tanlovida Miss jozibadorlik unvonini qo'lga kiritdi. Yaqin orada uni mahalliy jinoiy avtoritet Siklop laqabli Ruben Grigoryan diqqat bilan kuzata boshladi. Erkak Eleonora bilan munosabatlarga kirishni istadi, ammo qiz qat'iyan u bilan hech narsa bo'lmasligini tushuntirdi. Jinoyat olamining vakili tahdid qila boshladi. 1999-yil 2-sentyabrda Sochidagi go'zallik maktabi hovlisida Grigoryan tomonidan yollangan ikki erkak Eleonora Kondratyukka hujum qilishdi. Ular qizga oltin gugurt kislotasini o'simlik moyi bilan aralashtirib sepishdi. Eleonora Moskvadagi go'zallik tanloviga bormoqchi bo'lgan edi, ammo u kasalxonaga ketdi. Shifokorlar uning jarohatini hayotga mos kelmas deb baholashdi. Qizning yuzi, ko'zlari, bo'yni va bo'g'imi kuygan edi. Eleonora faqat omon qolibgina qolmay, balki ko'rinish qobiliyatini ham qisman tikladi. Buyurtmachilar va ijrochilar tezda hibsga olindi. Qotillarga 6 yildan 11 yilgacha qattiq rejimli koloniyada jazo belgilandi. Воспоминания о прежней жизни. Спросила: мама, почему же так? Почему так много, столько переживаний, еще такой результат? И возможно ли вообще выход когда-то из такой ситуации? Но мама сказала правильные слова. Она говорит, что не гневи Бога. Да, ты осталась живых, это самое главное. Kondratyuk sog'lig'ini to'liq tiklay olmagan bo'lsa-da, u odatdagi hayotga qaytishga muvaffaq bo'ldi. Ayol turmushga chiqdi, psixolog diplomini oldi va avtobiografik kitob yozdi. U muammolarga duch kelgan odamlarga maslahat berib, ularga hayotiy bardoshlikni qayta topishga yordam beradi. Hozirgi kunda ham Rossiyada model biznes atrofida ko'plab salbiy mishmishlar mavjud. Ba'zida mannekenlar og'ir ruhiy muammolar va asab buzilishlariga duch kelish haqida hikoyalar tarqaladi. Ba'zilari model agentliklarining maxfiy ravishda qizlarni eskort xizmatiga ishga olishini aytishadi. Biroq banditlar o'zlarini jazodan xoli his qilgan va ayollarni baxtsiz qilishga intilgan vahshiy davrlar allaqachon tugagan. Birinchi suratda ehtimol banditlar hali yangi boshlovchilar va ularning xonimlari ham yo'lning boshida bo'lgan. 1990-yillarda banditlar moda edi va shunday atalgandi. Banditchik ancha mashhur trend bo'lib qoldi. Bu jarayon perestroyka davrida boshlandi. Chunki o'sha paytda mamlakatda birinchi tashkil etilgan jinoiy guruhlar paydo bo'la boshladi va korrupsiya kuchayib borardi. Bandit uslubi quyidagi xususiyatlarga ega edi. Ayollar o'z boyliklarini namoyish etishga majbur bo'lgan.
Ular dizaynerlik kiyimlar kiyishar, zargarlik buyumlari va hashamatli aksessuarlar bilan o'zlarini maqtardi. Erlar esa qimmatbaho avtomobillarga ega edi. Tabiiyki, o'z hayotini jinoyatchilar, banditlar bilan bog'lagan ayollar bu uslubni saqlashga harakat qilishgan. Chunki ular uchun imkoniyatlar va pullar bor edi. Ular o'zlarining noqonuniy yo'l bilan topilgan boyliklarni ochiq-oydin namoyish qilishdan qo'rqishmasdi. 90-yillarning go'zallari juda eksotik va qimmatbaho tarzda kiyinishar edi. Ular eng qimmat to'qimalardan tikilgan brendli sumkalar va qimmatbaho kiyimlar kiyishardi. Aynan o'sha modaga yuqori poshnali poyabzallar kirdi. Bu banditlarning deyarli hech qachon piyoda yurmasligini ko'rsatdi va bu ayollarning qo'l va bo'yinlaridagi ko'plab oltin buyumlar ularning erlarining kuchi va boyligini yana bir bor tasdiqlardi. Qiziqarli jihat shundaki, hatto eng dahshatli banditlar boy va hokimiyatga ega bo'lganlari o'zlariga juda jozibali va yaxshi jismoniy shaklga ega qizlarni tanlashardi. Bandit ayollar modelga o'xshash tashqi ko'rinishi bo'lmasa ham, ular o'zlarini tor kiyimlar va mini yubkalar bilan ko'z-ko'z qilardi. Chunki ular shu tarzda go'zalliklarni ko'rsatishga umid qilishardi. Bandit ayollarning o'ziga xos makiyaji bor edi. Bu ularga boshqa qizlardan ajralib turishga yordam bergan. Ular juda qalin makiyaj qilardi va murakkab soch turmaklarini yasashardi. Umuman olganda har qanday yo'l bilan glamur va jinsiy jalb qilish uchun Bond qizlariga o'xshash tarzda hamma narsani qilib ko'rishgan. Ular o'z tashqi ko'rinishlari bilan hayotning xatar va xavf ekanini ko'rsatishga intilishardi. Albatta, vaqt o'tishi bilan bu uslub asta-sekin yo'qola boshladi va 1990-yillarda u oddiy odamlar orasida jiddiy tanqid qilina boshladi. Chunki banditlarning xotillari korrupsiya va zo'ravonlikning eng yorqin targ'ibotchilari edi. Ularning hayot tarzi yangi va yosh qizlarni jinoyat dunyosiga tortib olib kirish edi. Ammo bu davr haqida hali ham kitoblar yozilmoqda. Teleko'rsatuvlar va filmlar suratga olinmoqda. Har joyda 90-yillarning bandit uslubi bor. Chunki bu ko'rinish juda mashhur bo'lib ketgandi. Bu ayollarning orzusi porladi, lekin jinoyat olami ularni yutib yubordi. 90-yillar o'tdi, ammo ularning hikoyalari hanuz qolgan. Bu dars bo'lishi kerak. Har doimgidek gapim bor, videoni agar shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, yo video yoqqan yoki odamning mehnatini qadrlaysiz. O'zim ham shunaqa odamlarni hurmat qilaman. Sizni tanib olishim uchun kommentariyaga charchamagin deb yozib qo'ying. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing, keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'ling. Men esa yakunlayman. Bunday pastdan haydab. Ana, Obtashi, hayday. Ashi, yevlar pashshalar yuribdi-yu videolarda. Ko'ryapsizmi? Videolarda pashsha nima qilyapti deyishga. Men esa yakunlayman. E'tiboringiz markazida xarizmatik.